Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Sizlar bilan yana Qiron Abduqodir Nizomov. Xabaringiz bor, bundan bir necha kun oldin biz Angrendagi, o'sha yangi Angrendagi issiqlik elektr energiya stantsiyasi haqida o'sha portlash natijasida 3 kishi vafot etganligi va yana 1 kishi o'z joniga qasd qilganligi yuzasidan biz ma'lumot joylaganmiz, video murojaat joylaganmiz. Mana shu ko'mir masalasi bo'yicha, Qozog'istondagi investorlar masalasi bo'yicha biz bir necha yillardan beri ko'mir bilan ko'mir oldi sotdi ishlari bilan shug'ullanadigan Daniel Akramov, ya'ni ko'mir mutaxassisi bilan bog'lanyapmiz. Hozir mana shu mutaxassisimizga bir nechta savollar bilan yuzlanmoqchimiz. Mana shu holat yuzasidan bizga bilganicha o'sha fakt ma'lumotlarini sizlar bilan o'rtoqlashadi. Assalomu alaykum Daniel aka. Mana siz bilan o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali tanishib, bizga aloqaga chiqib, siz bilan aloqa o'rnatdik. Ya'ni aloqaga chiqib, bizga o'sha ko'rsatib berishga rozi bo'lgani uchun sizga katta rahmat. Mana shu o'zi issiqlik elektr energiya stansiyasini qozoq investorlarga berib yuborishlik. Ya'ni bir necha yillar davomida O'zbekistonni o'sha Ohangaron hamda Angrenda qazib olinayotgan ko'mirga moslashtirilgan o'sha issiq xonalar masalasi. Yoki keyingi masala, 3-chi masala Qozog'istondan o'zlarini ko'mirlarini olib kirish masalasi. Bular hammasi bizda o'sha qandaydir nima deydi, erish tuyulyapti. O'zimizda ko'mir bor, o'zimizda hamma narsa mavjud, lekin qozoq investorlaridan Qozog'istonning ko'mirlarini olib kirish. O'zi nima deb o'ylaysiz? O'z shaxsiy shu haqda fikringiz, munosabatingizni bildiring. Birinchi o'rinda portlash masalasi. Portlash masalasi avvalo ko'mirni xususiyatidan. Bu Angrendagi issiqlik elektr stansiya shu o'zlaringa ham ta'kidlab o'tilaring, shu sayz davridan keyin modernizatsiya qilinganda shu aynan Angren ko'mirga moslashganda, Angren ko'mirni qozoq ko'mirdan xususiyati nima farqi bor? Angren ko'mir teplotasi nisbatan past, lekin olovlanishi sekinroq. Ikkalasini solishtirsak, Angren ko'mir go'yoki dizel, qozoq ko'mir benzin singari. Birdan qozoq ko'mirda portlash yuz bo'lish, olovlanib ketish mumkin. Ehtimoli yuqori. Ha, teplotasi yuqori. Keyin bu changlanishdan portlash deyapti. Angren ko'mir changidan hech qachon portlash kelib chiqmaydi-da. Bu yerda ishlayotgan bolalar, ash mutaxassislar bu necha yillardan beri faqat texnologiya angren ko'mirni yoqib o'rganishganda. U yerda texnologiyada hech qanday nima bo'lmagan, faqat shu mahsulot. Bularga benzin donniga, salarkan donniga benzin beryapti-da. Ya'ni o'sha u yerda foydalanayotgan ular o'sha xodimlari hali u mahsulotga moslashmagan, aytayapman, bular faqat dizel yoqib o'rganganda. Dizel bilan hop qanday tushuntirsam, dizel ichki yonuvda bu havoni qisib keyin portlash hosil qiladi-da, sekin nima. Ha, benzinga ozgina iskira bersa portlaydi bu. Shu ikkalasini farqi. Bu hozirgi olib kelinayotgan Qozog'istonning ko'miri tashqarida turib yonib ketadi. Ko'rgan bo'lsalaring, agar e'tibor bergan bo'lsalaring, mana shu 3-4 yildan beri olib kelib to'kib tashlaydi, hatto qishda ham tutab ketadi-da. Ya'ni o'zi turgan holda o'z-o'zidan tutab yonib ketadi. Ya'ni gazlanish, undan gazlanish jihati yuqori demak. O'z-o'zidan yonadi bu. Demak, bu yerda texnologiyada emas, buni mahsulotda ayb asosiy. Demak, o'sha kunda ko'rsatma bergan xodimlar o'sha nisbatan to'g'ri aytyapti. To'g'ri aytyapti, 100% to'g'ri aytyapti. Men 10 yildan beri ko'mir sotaman. Ko'mirni xususiyatini, angren ko'mirni xususiyatini juda yaxshi bilaman. Angren ko'mirdan hech qachon portlash bo'lmaydi. Mana sizga bitta savol. Mana shu angren ko'mir sotish jarayoningiz bilan Qozog'iston ko'mir sotish jarayonini olib qaraylikda. Angren ko'miri hech o'zidan o'zi alangalanib ketgan holatini ko'rganmisiz? Angren ko'miri 10 yil tursa ham alangalanmaydi. Lekin Qozog'iston qozoq ko'mir hatto o'tgan yil qishda ham shu qish bu faslida tutab yondi, shu axtachi olib kelib to'kib tashlaydi buni. Bu Qozog'istonda olib kirayotgan ko'miri hozir mana avvalo shu gap shundan boshlasak-da, hozir jahon bozorida ko'mirga talab azayyapti-da.
Endi qardosh nima deymiz? Asosiy hozir bizda konkurentimiz Qozog'istonda ko'mir bozori bo'yicha. Biz katta iste'molchimiz. Hozir mana shu O'rta Osiyoda eng katta iste'molchi O'zbekiston. Hozir rasmiy ma'lumotda 7 million 8 million tonna ko'mir mahsuloti iste'molimiz bor deyapti, bu noto'g'ri. 10 million tonnadan oshiq iste'mol qiladi O'zbekiston. Ya'ni statistik ma'lumotlar noto'g'ri. Men isbotlab beraman. Mana o'zi 4 million tonna shu testlarda o'ziga ketadi. 4 million shu angrenda o'zi yoqadi. Keyin bular kechagi statistikada beryapti 1 million tonna aholiga. 1 million tonna emas, mana 35 million aholi desak, 35 millionni 5 tadan odam hisoblasangiz 7 million nima bo'ladimi? 7 million oila hisob bo'ladimi? 35 million 5 5ga bo'lsa-da 7 7 5 ta 7 million oila. Shuni teng yarimi ko'mir yoqadi deng. 3.5 million oila. Bitta sezonga bitta oilaga 1.5 tonna minimum, maksimum 2 tonna ko'mir ketadi. Mana aholini o'ziga-da. Aholini o'ziga-da. 7 million tonna bo'ladimi? Shunday. Bundan tashqari mana test 4 million yoqsin. Aholi o'zi 7 million potrebnost bor. Bu bor narsa. Bu hozir buni qanday statistikada bu aniq statistika yo'q-da, u bera olmayapti. Ha, demak hozir test bilan aholini o'zi 11 million. Ha, 11 million. Bundan tashqari g'iz zavod bor. Maktab, g'iz zavod. Tibbiyot birlashmalari bizda hammasi ko'mir bilan ishlaydi. Yo, bu deyarli qancha bir 12 million tonna minimum hisoblasak, mana g'iz zavod bor, yoqadi, sement zavodlar, ishlab chiqarishlar juda ko'p hozir ko'mirga o'tganda. Jahon bozorida hozir ko'mirni narxi, o'rtacha narxi 50 dollar, 60 dollar hisoblasangiz, shu 1 yillik O'zbekistonda ko'mir obroti 600 million dollarga boradi-da. 600 million dollar minimum. Buni minimum biz shunga ehtiyojimiz bor. Biz zaxiramiz bormi degan savol bordi. Biz zaxiramiz bor-da. Yetarlicha zaxiralar, zaxira bo'lib, naborot eksportga chiqaradigan imkoniyatimiz bor. Unda nima uchun biz Qozog'istondan biz endi qarab turing. Sportda qonun qoida bor-a. Mana Rashid Ermatov jahonning eng zo'r hakami. Misol uchun Osiyodan birorta komanda tussa, misol uchun Yevropa shunga hakamlikka qo'ymaydi. Nima sabab bilasizmi? O'ziga yondashmaslik. Qandaydir bir nima bor-da, biznesda qoida bor, hech qachon konkurentingga berma deydi-da. Bizda hozir angren ko'milib olgan o'zimizda shu qardoshlar deylik, bizga konkurent bular. Maqsad o'zbek ko'mir bozorini sindirish emas. Ko'mir bozorini sindirib egallash batamom. Bunga maqsad hozir ketyapti. 2 yil, 3 yildan beri shashli yeyslar a. Shu shashli yeganda qanaqa ko'mirga pishiradi? Qozoq ko'miriga. Qozoq emas, hozir qirg'iz yeganlardi. Endi qirg'iz. Ha, yo'q, bu endi hozir bu sababini aytamanda, nima sababdan? Mana 2017-yilda shu ko'mir hozir butun O'zbekiston bo'yicha hozir qayga borib shashlik yeb turib shunday so'ray, qanaqa ko'mirda pishiryapsan desangiz, qirg'iz ko'mirda deydi-da. Qirg'iz suluqda degan ko'miri bor. Ko'zlaring tushgan bo'lsa kerak, suluqda deb yozib qo'yardi. Faqat shunga o'tdi. Bizda bu ko'mir bor edi. O'zimizda shu ko'mir. O'zimizda bu jahon bozorida hozir supermarketda kirgan bo'lsalaring 3 kilosini 19 ming, 20 mingga sotyapti. Upakovka qilib. Ha, upakovka qozim. Shu ko'mirdan bor. Shu angrendan chiqadi shu ko'mir. O'zimizda tayyor shu mahsulotimiz bor, lekin nima uchundir qazib olinmayapti. Bunga sabab nima? Qazib olinmayapti buni. Haligi nima deydi? Endi hozir sindirish bo'yicha-da, bu bozorni egallash uchun avvalo mahsulot defitsitini keltirib chiqarish kerak. Shunchadan beri angren ko'mir yoqdi mana. Bu kichina summa emas-da, kichina tonna emas. Shashlikchilar bor, novoychilar bor. Bu meni hisob kitobim bo'yicha 1 yillik shu shashlik bilan novoy 1 million tonna nima ketadi? Ko'mir. Ko'mir ketadi shu shashlik bilan novoyda o'zi 1 million. Buni hech kim hisob kitob qilmaydi. Lekin e'tibor bersangiz, hamma yerda shashlik ko'mirdan pishadi-da. Juda ham to'g'ri. Nonni ham
hisob kitob qilsangiz bir shu bozorimiz bor edi. Shunga bizning mahsulotimiz bor. Nima uchun hozir olib kelsangiz, shu angren ko'mirni olib kelsangiz, hozir shu shashlikchi olmaydi. Shu shashlikchidan so'rasangiz, nimaga yoqmayapsan desangiz, bu nima deydi? O'sha paytda deficit keltirib chiqarildi, maxsusda endi. Hozir nima deydi? Buni boshidan boshlasak-da, angren hozir gapim chola qoldi, hozir chiqish uchun sabablarini aytaman-da. Mana meni ko'mir konim bo'lsa, men avvalo qardor istaymanmi? O'rtasi men Yevropa uchun tortmayapti-da. Yevropa hozir bizga olib kelayotgan ko'miri bor-ku. Bu endi taxminimda bu Yevropa bekerga ham olmaydigan ko'mir shu ko'mirdi. Bekerga ham olmaydi hozir. Hozirgi imindi Qozog'istonning ko'mir sifatli ko'mirlari juda ko'p. Yo'q, bizga olib kirilayotgan B3 degan ko'miri shu. O'zida alangalanib ketadi, keyin nima deydi? Semipalatinskidan keladi bu radiatsionniy zonada. Ha. Agar Yevropaga shunaqa ko'mir bor desa, hozir Yevropada 100 dollardan oshiq ko'mir o'zi, yaxshi ko'mir. Olib borib bersa, Yevropa bozori tortyapti. Lekin nima? Buni olmaydi. Bekerga ham olmaydi. Ya'ni u semipalatinskdagi o'sha uran Endi bu taxmin, ha, ha, taxmin radiatsiyasi bor degan bu sabab bu 2 yil oldimi, 3 yil oldimi Qirg'izga olib kelganda shu ko'mirdi. Endi Qirg'izda jonli deputatlar bor-da. Ha. Hali bittasini shart kelishib olib kirib to'kib sotib, bir ikkitasi gap chiqib, tekshirtirib shu ko'mirni qaytarib olib chiqib ketdi. Endi shu imini shu ko'mir deb o'ylayman-da. Ya'ni Qirg'izistonda talabga javob bermagan ko'mir O'zbekistonga kirib kelib, bir necha yillardan beri ishlatilyapti. Buni natijasi 7 marta o'sha IES'de alengelendi. Ha şu kömürde IES'ke cevap vermezlik anak. Bunlar maksat mı? Etteki IES'de bir hikmette portlaştakken katyol özgertirler diyor. Katyol özgertirilgenden ki kin angren kömürde yakıp IES'den tekabı olmayın. Öz özden IES'de onlar taşıp çıkıp etsem şu angren kazak kömürge bağlanıp olalımız. Ha burada demek maksat. 4 milyon tonla ucu IES'i ucu bunlar ge. Qozon bizning qozonxonalarimiz ham ertaga o'ziga moslashtirish jarayoni. Ha, shu mana 7 marta portladi. Nima aytyapman-u, shu dizel donniga salarga benzin kuyib qo'ysa, ertaga u katol eriydi buni. Mashhurda aka restavratsiyasi shu unga moslashtiriladi. Tushunarli. Hozir mana o'sha katolda ishlagan, o'sha elektrostansiyada ishlagan o'sha ko'rsatma berganlar bor-da, ular kameraga chiqishmagan. Ya'ni yo'q deb chiqishmaganlar aytayaptiki, aynan o'zimizni o'zbek boshqaruvchi rahbarlarimiz dimingni chiqarma, gapirma, jim bo'l. O'rnida majlis qilib, o'rnida bostirib, gap chiqarmaslikka harakat qilishyapti-da. Bular maqsad sotilganda taxmin. Bu 100%. Bu agar shu mutaxassis bilishi mumkin emas-da, bu angren ko'miri bilan qozoq ko'mirini xususiyatini o'tdagi haligi bittasi aytdi-ku bitta boshida nima qilganiz. Shu sabab dedi. Bu texnologiyalarda sabab yo'q u. Bekarga bir-birini hali nima qilib kichik odamlarni qamab bu ovozni o'chirmoqchi. U bergan mahsulotida aytdi. U yana portlaydi, yana portlaydi. Ertaga katollar o'zgargandan keyin 4 million tonna mana abiyom deyapti. O'z-o'zidan qozoq ko'miriga o'zgartirib qo'ysa angren ko'mirni ertaga o'yin investorlar chiqib ketgandan keyin ham biz ulardan, ya'ni tobeligimiz bor, ulardan ko'mir sotib olamiz. Ko'mir aytyapman, hozir elektr stansiyasiga ko'mir yoqib, elektrni sotib foyda olib bo'lmaydi. Bu eng qimmatmi? Lekin ko'mir sotib foydasi bo'ladi. Eng qimmat elektr energiya ishlab chiqarish, shu ko'mir yoqib elektr energiya bundan foyda olishga bunga hech kim Jahon banki ham pul tikmaydi, hech kim pul tikmaydi-da. Nima endi investor haligi nima deydi, biznesmen baydan foyda olish kerak-ku, nima maqsadda keladi? Ya'ni o'sha ko'mir bozorini egallash. Ha, ko'mirni ertaga sotadi bo'ldi. Bu o'zbek ko'mir eskidan nima deydi, haligi ministrlar orasida bir o'zbek energiya o'tkazadi, bir temir yo'lga beradi, bir oradagi bir nimada. Endi o'ylab ko'ring, hozir bizda mana shu angren ko'mir koni 47-yilda ochilganda
47 yılda açılganda bu yer zaxirasi. Qancha şu bizge 200 yılga yetadi da. Agar 10 milyon tonnadan nima qilsak 200 yılga yetadi. Qani 2 milyard bo'ladimi? 2 milyard tonna bo'ladimi? 2 milyard tonna. Zaxirasi. Yillik 10 milyon tonna bo'lsa, demak 2 milyard. Ha, agar hozirgi kavlashda u 400 yılga yetadi. Hozirgi qazishda. Ha. Endi o'zbek ko'mirni sindirish qachon boshlandi? Men taxminim bo'yicha bu o'zbek ko'miriga endi sindirish shu 2014 dan shu mana shu hozir endi mana shu qozoq ko'mir kirganda o'sha paytda 300 so'mdan olib kelib to'kib tashladi, nima qildi, qayda nima qilishdi bilmadi, keyin shundan 2016 yildan keyin asta-sekin boshladi bular. Ya'ni jiddiy kirishdi. Prezidentning birinchi tashrifi, endi buni misol uchun haligi muzikani zakaz qilayotgan kimligini endi taxminan nima qilishingiz mumkin? Ijrochilarni sotib olishi mumkin-da. Ya aldanishi mumkin. Yoki aldanishi. Endi hamma ham sotilmaydi, aldanishi mumkin. Biz shunaqa investitsiya kirgizamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz deb turib, endi ishlab turgan joyda oldin sindiriladi-da olishdan. Bu prezidentni asha dastlab saylov kampaniyasi boshlangan noyabr oyi shundan boshlanganda bu. Endi prezidentni doklatiga ko'mirni narxida o'sha paytda sotilayotgan narxidan arzon yozib qo'ydi. Prezident 147 so'm deb e'lon qilib yubordi. Shunda 147 so'm emasda ko'mir, u yerdan chiqayotgan ko'mir. Qancha bo'lgan narx? Shu aniq esimda yo'q. 147 so'm emasdi. Ya'ni undan qimmatroq. Qimmatroq edi. Endi qarab turing, 147 so'm yozib prezident saylov kampaniyasi e'lon qilib qo'ydi. Nima qiladi? Bu fakt, bu ko'tarsa chiqadi, bu nima emas. Hozir eslamayapman. 147 so'm emasdi. Endi 1 so'm bo'lsa ham orqaga qaytarsa nima? Ishlab turgan joyda katta. Ha, bu summa katta farq. O'zbek ko'mir dotatsiyada o'tiradigan joyda bu. Yillar davomida qo'lma-qo'l bo'lib, u bo'lib, bu bo'lib. Endi hozirgi hisob kitobimiz bo'yicha shu bitta o'zbek ko'mir sanoati bo'yicha SSRda alohida vazirligi bo'lganda ugunli promishlenosti. Alohida e'tibor berilgan. Keyin bizda e'tibor mustaqillikka o'tganimizdan keyin e'tibor berilmay, o'sha paytda hozir 4 million tonna qazilayotgan bo'lsa, SSR paytida 6 million tonnagacha chiqqan buni. Angrendan qazib olmish ko'mir. Shu asosan o'zimizdan ortib qo'shni respublikalar bor, shularga eksport qilingan bu. Endi u paytda haligi nima deydi? Eksport deyilmaydi o'zaro nimaning ichida? Bartir bo'lgan. Ha, yo'q, bartir emas endi, bitta davlatning ichidagi u. SSR tarkibi. Ha, mana shu qozoqlar ham, qirg'izlar ham, tojiklar ham angren ko'mirini shu faqat tondir uchun nonda hech shashlik uchun olib yoqqan. Bu shunga moslashgan ko'mirda. Bu qimmat ko'mir bu. Bu mana shu qazib olayotganda men bu tushib ko'rganman. Alohida kavlab oladigan joy bor-da. Bo'lsa qop-qora ko'mir chiqadi. Shu joyda alohida kavlab olsa, mana shu ko'mirni yoqsa hidi ham chiqmaydi. Mana shashlikchi bekarga nima qilmaydi? Doim tepasida turadi-ku. Shu hidi. Shunaqa toza ko'mir chiqadi. O'zimizdan. O'zimizdan chetda bor shu ko'mir. Lekin nima uchundir ishlab chiqarish orqaga qarab ketyapti. Buni aytayapman, shu 2017 yilda bular kirgandan keyin, yo'q. Bu bunday bo'ldi. 2017 yilda dastlab shu katta miqyosda kreditlar olish boshlandi o'zbek ko'miriga. Kreditlar qayga sarflandi, nima bo'ldi? Yo'qda. O'sha 2016 yilgacha bo'lgan davrdagi ko'mir qazib chiqish yo'q. 2014 yildan beri e'tibor boshlanganda 2014 yilda biz shu ko'chada ko'mir sotamiz. Butun respublika bo'yicha ko'mirni sotuvchilarni yiqqan Expo markaziga yig'ib, mana bitta rayondan 5 ta 6 rayonni hokimi bilan olib kelasan degan shu hozirgi prezident bosh vazir shaxsan o'zi tashabbusi bilan. Hammani yig'ib turib shunday deganki, bizi angren ko'mirimiz 70% tabiiy holatda bu. Shu qoqa chiqadi mayda. Shuni bir ket qilishimiz kerak. Mana pullaringni shunga sarflanglar. Mana biznes. Biz xomashyoni beramiz sizlarga.
sizlar texnologiyani olib kelib o'rnatinglar deb turib, endi shunaqa tashviqot bo'ldi. Keyin maxsus 2015-yil 2-iyulda qaror chiqdi, Vazirlar Mahkamasining qarori. Bosh vazirni hozirgi prezidentning qo'li bilan ko'mir briketga shu mos rivojlantirish bo'yicha-da. Endi bunga ishongan tadbirkorlar nechtasi endi shu qatori men ham-da. Ha, demak, davlat dasturi, o'zi davlat dasturi degan narsa u haligi ishani bo'lmaydigan narsa. Davlat hech qachon tadbirkor bu yaxshi tadbirkor chiqmaydi davlat. Davlat dasturiga kiritildi, demak shuni qilsak bizga ish bor. İşləsəyiz fayda var da indi. Deyib şunu texnologiyası boyunca, Vazirlər Məhkəməsinin qərarı boyunca 100 metr nəves qurasan, 70 metri açıq nəves bolsun, 30 metri yapıq nəves bolsun. İndi şu qərar da var da, şu nərsələrdə qılasan. Hop, biz sənə iş verəmiz, şu əsasən ictimai nimələrə, müəssisələrə bir ketki verəmiz deyib durub, doğru qərar çıxan da. Şunu başladık. 2015-yilda qaror bo'lsa 2016 ishladik, 2017 qisman ishladik. Keyin 2017-yil yarimdan birdan bizni haligi qo'l uzun tashkilot, yo'l uzun tashkilotimiz bor-ku, eng monopolist tashkilotimiz temir yo'l. O'zbekiston temir yo'llari. O'zbekiston temir yo'llariga ko'mir, angren ko'mir shunday berildi. Hammasini o'zi oldi. Shu bir ket ishlab chiqarishdi. Men popga bir ket ishlab chiqaradigan zavod qurdi katta. Kuniga 300 tonnami ishlab chiqaradi deb. Ya'ni tadbirkorlarni bozordan siqib chiqarib qaror bilan-da, bu agar haqiqiy konkurentsiyada yutib chiqsa, men misol uchun uni mahsuloti yaxshi bo'lib turib bizniki singan bo'lsak, tan berib chiqib ketasiz. Lekin qani monopolistlik qaror bilan vazirlar bilan pulda hammasini, ijtimoiy ta'minotni pulda hammasini nimaga surib yuboradi? Temir yo'llarga suradi. Temir yo'l endi xolagandek beradi-da u. Loyqa berdi. 2 yil, 3 yil shu Birket bozorini sindirib yubordi-da. Hajim ijtimoiy ta'minot dod deb yubordi. Hajim xalq ta'limi vaziri men bir eshitdim, men Birket olmayman degan ekan-da. Keyin o'sha paytda Birket olmayman desa, endi u tepasidagi u zampremer u. Temir yo'llardi. Nima qilgan? Olasan degan oldi. 2 yil, 3 yil davomida 50%ini suv oldi-da bular. Ya'ni toroz bosish uchun ular ko'mirni xo'p o'tishi kerak. Ko'mir bir ket shunaqa narsaki, maydasini olib kelib, tozalab, nima qilib? Suv qo'shib, aralashtirib, pirsla-pirsla chiqaradi-da shu ko'mir bir ket. Endi bular monopolist bo'lib oldimi? Xohlaganini beradi-da. Bugun misol uchun mahsulot seriya kelyapti, ertaga chiqaryapti. O'zi kreditni ko'mir qazib olishdi. Endi prezidentning farmoni chiqqan. Qanchadir endi birinchi aytaman, birinchi dastlabki tajriba Angrenga bo'lganda. Endi nima deydi buni haligi prezidentga aytish mumkin, biz haligi nima yaxshi ishlar qilamiz u bu deb turib, shu temir yo'lga o'tkazdirildi. Temir yo'lga o'tkazildi. Temir yo'l. Endi qarab turing, O'zbek ko'mirni endi sindirish qanday boshlanyapti? Hozir aytdim-a, bitta bozor yo'q qilindi. Mana zo'r bozorda 100 dollardan sotsa bo'ladigan ko'mirni yo'q qildi, hozir olmaydi. Sababi bu haligi nima deydi? Axlati bilan aralashtirib olib kelib 300 so'mdan to'kib tashlayapti. Uni ichidan terib olgandan ko'ra 100 dollardan 40dan sotib olinyapti shu ko'mir. Ikkinchi sindirish. O'zbek angren ko'mirni xususiyati shundaqaki, aholiga biz dastlab ko'mir olib ketib sotsak, aholini 80-90% angren ko'mir olardi. Sababi sifatli chiqarardi, birjaga qo'yardi, biz endi sifatli ashida bersa, biz elab uni sotamiz-da endi. Maydasi alohida, nimasi alohida qilib sotiladi. Keyin bular nima kak butta arzon qilamiz dedi, hammasini smeshinni qilib kerakasa turpoqni ham olib kelib qo'shib tonna chiqarish kerak-ku. Turpoq ham qo'shilgan. Turpoq endi u yerda sastrovichni ishlamasa buni ichidan ajratib bo'lmaydi-da. Tushunarli. Abyom kerak. Arzoni arzon narsa olib kelib to'kib tashlanadi. Odamlar o'z-o'zidan sinyapti. Uji og'iz kelmay qolyapti-da angren ko'mirni. Bozorni yo'qotyapti sekin-sekin.
Hazır ahalının 50% Kazak kömürü bilen Kırgız kömürü götü. Çünkü demek bizi bozarımız, kömür bozarımız uzurdan. Öz-özden sınıf yaptı da. Uzurdan sınıf oraya. Sebabı sıfatlı mahsulat yok bozarda. Sıfatlı mahsulat işlep çıkarış imkaniyatı bor mu? Bor, 100% bor. Demek ki burada kanaydı sünilik. Şimdi Özbek kömür hazır 300-300 son narık koyuyken, 300-300 son. Respublikanın hemen cahide 300 sonundan kömür satardı. Satış kerek. Hazır sizge bir de savol bir anandı. Şu beni kızıktır etken masala. Yani siz o şey Kozakistan kömürünü sat etkenizde uğruna oturup alın gelen kitap dediniz mi? Ha. Bana şu haksız fakt var mı sizde? Fakt kereki sağlar mısınız? Baraz ücretti bana. Hazır yığıştırıp alıp getirildi bu. Kömür? Kömür yığıştırıp alıp getirildi bu. Hazır yani tökedi. Şu batarı degen kömürü. Hep gelip tökedi. Hazır bitti bu kömürmez. Başka kömürler yemeyle gelenedi. Kazakistan'da ki? Kazakistan'da gelirdiken başka kömürler yem. Bir ergisi yazdı. Isıktı elen gelenip getirdi. Bu alıp gelirken kömürü ötkeyelim. Hayran buldum. Şu ahtacı dedi. Kıştı günü de yan yaptı. Uzu alın yani. Uzu şu to uyum uyum kıpkı görgen sizler hiç kömür stansiyelere kirmegen sizler de. Yok, yok. Kömür stansiyede şu ap gelip ağdarı taşlaydı yatadı da bu kömür. Kiyin o tutaydı, o boladı, bu boladı şu kömürde yükleyip yana kaytarıp greske ap getirdi. Şu bir yıla bana kışta ahırda eteği ap gelip töküp oyladı bu kömür. Vaşı vadiydi hemen stansiyelerde. 30 bin tonla, 40 bin tonla kömür. Turadı turadı, tutaştı başlaydı, kaytar yüklep, greske alıp getirdi. Tutagenlendenki alıp getirdi. Tutagenlendenki alıp getirdi. Bunun gazını çıkarışmaksa? Şimdi şu, özü kömür teknologiyası, işlep çıkarken kömür yoğuluş gereği de. Gidramoykası buluş gerek kömür. Bana şimdi bizi Angren'deyem, Sayız devrede gidramoyka bulgen. Hazır işle yaptınız? Hazır işle miydi? Kömürde aholi uchun, sanoat uchun degan joyi bor-da. Mana shu bizni angren ko'mirimiz aholi uchun ham, sanoat uchun ham ishlatsa bo'laveradi. Bu hozir angren ko'mir teski olib kelib yoqayotgan ko'mir bu aholi uchun emas. Lekin aholiga sotilyapti. Nima farqi bor? Sanoat uchun alohida, nima uchun alohida desangiz, ko'mir yoqasa peçke yoksa, bizde kömür indi yoksa şu türbeden çıkıp getirdi, bor tutunup çıkardı, karayı buhsup çıkardı. Doğru. Aşağı tezke bor kendi körgen bulsaydı, uzun uzun katta nimeler bor, şu nime de böyleyiz. Şu dimahot, onu çıkarışı. Dimahot da şu, onun içinde sulu filtre bor. Şu zahar, çıkıyatken tutun zahar bor ki, şu sulu filtreden ötedi, zahar düşe kaladı da, aşınca appa por çıkardı. Bizi kömürümüzden burkusu, türbeden burkusundan çıkardı. Kora kurum. Şu, hep gelin etken kömürde şunu dakika. Bunu angren kömürde nisbeten az rak. Yani tabiatken ziyanı? Katta. Mümkünmez. Bunu sayıcı devrede, eğer dümen bugün de bunu ahalige satışki yol koymardı. Bunu ahalige sertifikatı verirdi mi zal için? Kömür kağıdı bana. Bana şu angren kömür kağıdını. Nimasi bor da 47-yinchi yilda yozilsa bu ko'mir aholi uchun ishlab chiqarish uchun deb yozib qo'yilganda, keyin aholi uchun briket qilinish kerak bu. Ha, briket holatda sotib ha, mayda maydasi bor-ku, briket qilinish kerak-da bu o'zi nimasida shunaqa. Briket qilishga sababi mana ko'mir gazdan o'lyapti, deyapti. Gazda o'lishga sabab shu mayda ko'mir. Ya'ni zaharlanish. Zaharlanish. Mana hammamiz endi pechga yoqib katta bo'lganmiz-a. Endi biz onamiz ziyrak, 10 ta balani katta qilgan, o kechqurunda nima qilsa, taraq-taraq-taraq qilib ko'mirni pechkani kovlab turadi. Hozirgilar unaqa emas-da. Ana kechga payt oz mos cho'yib qoladi, nima qilish kerak? Ertalabgacha saqlash kerak. Haligi mayda ko'mir bor-u, shuni suv kuyulatdagin, siz ham ko'rgansiz buni. Shuni ustiga soq qo'yiladi. Mayda cho'qqa. Hali ozgina cho'qqagan bu ko'mir yonib ketish uchun mayda ko'mir. Nima uchun nima qilinadi? Ho'llanadi. Teshigidan o'tib ketmasligi uchun-da.
bu paka nima deydi? Alangalanguncha bu tutun chiqaradi. Yon boshga nimaga u tortib ketmaydi, alanga bo'lmasa tortmaydi mo'ri. Shuning ichida haligi uxlab qoladi, shu uyni ichiga chiqadi-da shu gaz. Ana shu natijasida o'sha is gazidan saqlanadi. Is gazi, u tortib ketmayapti. Alangalar agar shu misol uchun donador bo'lsa yoki shu bir ket holatida bo'lsa, hali havo yuradidagin morga tortib ketadi. Ya'ni tushunarli. Demek, mana hozir eshitdingiz, aziz hamyurtlar, bu yerda eng katta global muammo, hozir bular ichida yana ko'pgina narsalarga gapirib o'tildi. Imkoni bo'lsa biz o'sha jarayonni o'sha joydan olishga harakat qilamiz. Menimcha hozir suhbatimizni shu yerda to'xtatamiz va qolgan masalalarni yana jonli holatda sizlarga berib borishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang.